Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi ommaviy axborot vositalarida ko'pchilik bu dastur haqida bir marta bo'lsa ham eshitgan. Ammo hamma ham uning qanday dastur ekanligi-yu, O'zbekistonda aynan qanday missiyalarni amalga oshirishidan bexabar. Bugun biz ushbu dastur va uning doirasida O'zbekistonda yo'lga qo'yilgan loyihalar haqida ma'lumot olish uchun Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturining mamlakatimizdagi vakolatxonasiga keldik. Bu yerda tashkilotning mas'ul xodimlar bilan birgalikda suhbat quramiz hamda o'zimizni qiziqtirgan barcha savollarga javob olamiz. Good evening, Ms. Akiko Fushi. First of all, I congratulate you with starting your work as a permanent. Assalomu alaykum, Akiko Fushi xonim. Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturining O'zbekistondagi doimiy vakilasi sifatida ish boshlaganingiz bilan tabriklayman. Kelgusi faoliyatingizda omad yor bo'lishini tilayman. Keling, dastlab Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi haqida qisqacha ma'lumot bersangiz. Uning O'zbekistondagi vazifasi aynan nimalardan iborat? What's the main purpose of this program in Uzbekistan? Thank you so much for your warm welcome and congratulations. Iliq kutib olganingiz va yangi tayinlovim bilan tabriklaganingiz uchun katta rahmat. O'zbekistonda o'z faoliyatimni boshlaganimdan juda xursandman. Keling, so'zimni BMT taraqqiyot dasturi haqida ma'lumot berishdan boshlasam. BMT taraqqiyot dasturi Birlashgan Millatlar Tashkilotining eng yirik taraqqiyot agentliklaridan biri bo'lib, dunyo bo'ylab 170 ta mamlakatda o'z ofislariga ega. O'zbekistondagi ofisimiz ham ulardan biridir. BMT taraqqiyot dasturining missiyasi kambag'allikni bartaraf etishdan iborat. Bugungi kunda O'zbekistondagi vakolatxona 40 dan ortiq loyihalar bilan ishlaydi. Bu loyihalar O'zbekistonning deyarli barcha hududlarida amalga oshirilmoqda va bu bizning mamlakatdagi eng kam ta'minlangan aholi qismiga yordam berishga intilishimizni ko'rsatadi. Bilasizmi, biz hukumat va xalqni barqaror rivojlanish maqsadlariga erishishda qo'llab-quvvatlash davomida doimo hech kimni nazardan chetda qoldirmaslikka harakat qilamiz. When we support the government and the people in achieving the sustainable development goals. O'zbekistonda amalga oshirilgan eng muvaffaqiyatli loyihalar sifatida qaysilarini misol tariqasida keltira olasiz? We have several, actually many. O'zbekistonda amalga oshirgan bir qator muvaffaqiyatli loyihalarimiz bor. Ulardan eng kattasi Birlashgan Millatlar Tashkilotining 2030-yilgacha bo'lgan barqaror rivojlanish maqsadlariga mos keladigan islohot dasturlarining hukumat tomonidan har tomonlama qo'llab-quvvatlanishiga erishganimizdir. Masalan, 16-chi maqsad, ya'ni kuchli institutlar va boshqaruvni oladigan bo'lsak, bu sohada O'zbekistonda davlat xizmatlarini raqamlashtirishga yordam berdik. Aniqroq misollar bilan aytadigan bo'lsam, endilikda yaqinda farzandli bo'lgan ayol qo'lida bolasi bilan turli navbatlarda turishi shart emas. Davlat xizmatlari markazlari ularga 6 ta xizmatni bir joyda ko'rsatadi. Bu xizmatlar shuningdek onlayn tarzda ham amalga oshiriladi va 1 milliondan ortiq odamni qamrab oladi. Shuningdek, biz 4 millionga yaqin nafaqaxo'rlarga ham shu kabi qulayliklarni yaratadigan raqamli xizmatlardan foydalanishni yo'lga qo'yish ustida ishlayapmiz. Bizda hukumatning kambag'allikni kamaytirishdagi islohotlarni qo'llab-quvvatlaydigan dasturlar mavjud. Asosiy umumiy maqsadimiz kambag'allikni kamaytirishdir. Ayni shu maqsadda O'zbekiston hukumatiga joriy yilning mart oyida birinchi ko'p o'lchamli kambag'allik indeksini nashr etishda yordam berdik. Bu amaliyot juda innovatsion bo'lib, kambag'allik faqat daromad bilan bog'liq emasligi va u ko'p o'lchamliligini anglashga yordam beradi. Ta'kidlash joizki, odamlar kambag'allikning turli ko'rinishlarini boshdan kechirmoqda. Jumladan, ta'lim olish, sog'liqni saqlash, suvdan foydalanish va sanitariya bilan bog'liq sohalarda muammolar yetarlicha. 13-chi maqsad iqlim va 15-chi maqsad yer usti ekotizimlari mavzusi doirasida butun mamlakat bo'ylab, ayniqsa Qoraqalpog'istonning 4 ta tumanidagi eng kam ta'minlangan aholiga yordam berdik va 900 ta ijtimoiy infratuzilma orqali 700 ming kishining suv, ta'lim muassasalari, elektr energiyasi hamda yo'llardan foydalanish borasida ehtiyojlar asosida mahallani rivojlantirish rejalarini ishlab chiqdik. Shuningdek, ushbu ijtimoiy infratuzilmalarning qanday loyihalashtirilganini ta'kidlash ham muhim.
Biz joylashuv, texnik xizmat ko'rsatish hamda inshootlardan qanday qilib adolatli foydalanish borasida muhim masalalarni hal qilish va rejalar tuzish uchun 1,5 mingdan ortiq jamoatchilik vakillari bilan bog'landik. Bu ham bizning muvaffaqiyatli loyihalarimizdan biridir. Aytishim kerakki, bu muvaffaqiyatlar va qo'llab-quvvatlashning zamirida haqiqatan ham hukumatga adolatli jamiyatni shakllantirishda yordam berish, shuningdek odamlarning ijtimoiy xizmatlar va boshqaruv institutlariga ishonchini oshirish yotadi. Shu maqsadda biz yillar davomida milliy korrupsiyaga qarshi kurashish strategiyasini ishlab chiqishga hissamiz tekkanidan faxrlanamiz. Bu albatta hukumatga ko'rsatayotgan ko'magimizning o'zagi hamdir. Faoliyatimizning yana bir muhim jihati hukumatning yashil o'sish borasidagi intilishlariga ko'maklashishdir. Yashil o'sish hamda iqtisodiy o'sish keng ko'lamda farovonlikni va shu bilan birga inklyuzivlik, barqarorlikni ta'minlaydi. Bunga erishish uchun esa yoqilg'iga asoslangan energiya modelidan yashil energiya modeliga o'tish zarur. Gap iqtisodiyot va jamiyatni uglerodddan xoli qilish haqida ketmoqda. Shu maqsadda O'zbekiston intiqlik bilan kutayotgan ulkan imkoniyat. Birlashgan Millatlar Tashkilotining 3 ta konvensiya yig'ilishlarini alohida qayd etib o'tishim kerak. Bular iqlim to'g'risidagi konvensiya, quruqlik to'g'risidagi konvensiya va tabiat to'g'risidagi konvensiya, ya'ni bioxilma-xillik to'g'risidagi 3 konvensiya joriy yilning oktyabr-noyabr oylarida qabul qilinadi. Va bular orqali biz O'zbekistonda o'z maqsadlarimizga erishishga yanada ko'proq yordam beramiz. Masalan, iqlim bo'yicha milliy ravishda belgilangan hissalar majburiyati mavjud. Shundan kelib chiqib, BMT taraqqiyot dasturi hukumatga milliy ravishda belgilangan hissalarning ikkinchi versiyasini ishlab chiqishda yordam berdi. Noyabr oyida o'tkaziladigan COP29 doirasida biz milliy ravishda belgilangan hissalar majburiyatining 3-chi versiyasi ustida keng muhokama olib boramiz. Bu o'z oldimizga karbonat angidrid va issiqxona gazlari chiqindilarini kamaytirish borasida katta maqsadlarni qo'yadi. Bundan tashqari biz hukumatga milliy ravishda belgilangan hissalar majburiyatining ikkinchi versiyasi maqsadlariga erishish bo'yicha natijalarni baholashda ham yordam beramiz. Birlashgan Millatlar Tashkilotining O'zbekistondagi doimiy vakolatxonasi mamlakatimizda yashil o'sish tashabbusini ilgari surish va qo'llab-quvvatlash bilan birga ofis binosida energiya tejamkor, qayta tiklanuvchi hamda atmosferaga zarar yetkazmaydigan muqobil manbalardan foydalanadi. Shavkat aka, Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi O'zbekistondagi vakolatxonasi o'zi qanday energiya tejamkor mahsulotlardan foydalanadi? Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi juda ko'p energiya tejamkorlik, yashil texnologiyalarni joriy qilish bo'yicha butun dunyo bo'yicha ishlaydi. Shu jumladan O'zbekiston hukumati bilan qo'shma loyihalarimiz bor. Qo'shma loyihalarni hukumat bilan amalga oshirishdan avval o'zimiz rivojlantirayotgan, o'zimiz taklif qilayotgan masalalarni o'zimizning ofisda, ishxonamizda, o'tirgan joyimizda amalga oshirayotganimizni ta'minlash uchun bir necha tashabbuslarni amalga oshirganmiz. Ulardan biri bu suv resurslaridan tejamkor holda foydalanish. Ofisdagi ahamiyat bersangiz, hamma daraxtlar, yashil zonalar, sug'orilish sistemasi bu artizan sistemasidan foydalanadi, suvlardan foydalanadi. Bu ya'ni ichimlik suvi emas, ichimlik suvini ishlatmaymiz. 300 metr yer tagidan artizan suvlari motor yordamida chiqariladi va kerakli miqdorda mana shu yashil hududlarni sug'orish, daraxtlarni sug'orish uchun foydalanamiz. Ikkinchi masala gaz resurslaridan va svet resurslaridan yana ham samarali foydalanish maqsadida yana bir necha loyihalarni amalga oshirganmizda o'sha ofisimizda. Birinchisi bu ofisni isitish sistemasida gazni Koreya texnologiyalari asosida tejamkor ishlatadigan kotellarni qo'yganmiz. Bu 40%gacha oldingi sovet sistemasidagi kotellarga nisbatan 40%gacha gaz resurslarini ekonom qilishga yordam beradi. Eng foydali tomoni kerakli darajaga yetgandan keyin albatta o'zini o'zi o'chiradi. Ma'lum bir temperaturaga yetgandan keyin va kerakli bo'lmagan paytda, masalan, kechqurunlari past temperaturani o'rnatib qo'yish hisobiga gaz resurslari yana tejaladi. Ahmet berganingizdek bizda gibrid va elektrik mashinalardan foydalanadi ofisimizda. Bu ham benzin resurslarini tejashga yordam beradi. Yana bitta tashabbuslarimizdan ham bittasi albatta bu quyosh panellari.
butun boshli zdaniyamizni 73% energiyaga bo'lgan talabini quyosh panellari tomonidan ta'minlanadi. Jumladan shu elektromobillarni zaryadkasi uchun ham quyosh panellarini zaryadkasi ishlatiladi. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, chiroqimiz kirishimiz bilan yondi, ya'ni harakat datchiklari o'rnatilgani uchun kerakli paytda biror bir inson harakatlanganda chiroqimiz avtomatik ravishda yonadi. Va ma'lum bir sekunddan keyin yana o'zi o'chadi. Har bir ishxona, har bir xonadon foydalanish mumkin bo'lgan bir kichkina, lekin samarasi bor usullardan bittasi. Ofisimizda havoni ifloslik va tozalik darajasini o'lchovchi moslama o'rnatganmiz. Umuman Toshkent shahrida ahamiyat bergan bo'lsangiz, oxirgi yillar bu muammo juda tez ko'tarilyapti. Shuning uchun ham biz ofisimizda butun shahar bo'yicha va umuman ofisimizning hududida havoni tozalik ifloslik darajasini o'lchovchi texnologiyani o'rnatganmiz. Mana hozir ko'rsatayotgan ma'lumotimiz bo'yicha shu hududda 56 ko'rsatyapti. 56 degani bu juda ham toza emas-ku, 50 gacha toza hisoblanadi. 56 degani sag'al tozadan yomonroq, ya'ni sal ifloslanish darajasi yuqoriroq, lekin juda ham yuqori emas degan. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, qishloqlarda 200 gacha ko'tarilib ketgan, hozir 56-58 bo'lib turibdi. Ma'lumot o'rnida yana bir narsani qo'shimcha qilmoqchi edim. Quyosh panellaridan ishlab chiqarilgan elektr energiya ofisning aktiv soatlarida ishlatiladi, ya'ni ish vaqtlarida 9 dan 6 gacha. 6 dan keyin quyosh panellari ishlash davom etadi, shanba yakshanba kunlari ham ishlashda davom etadi. Shuning uchun bu ishlab chiqarilgan elektr energiya shahar elektr tarmoqlariga qaytarib beriladi. Ya'ni biz ma'lum bir elektr energiyani ishlab chiqarib shahar elektr tarmoqlariga uzatamiz. Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi doirasida aholi xonadonlarini arzon va toza energiya manbalari bilan ta'minlash maqsadida O'zbekistonning turli hududlarida uylarga quyosh panellari, quyosh suv isitgichlari, issiqlik nasoslari, 2 va 3 qavatli oyna romlari hamda turli izolyatsion materiallar o'rnatilgan. Loyiha mas'ullaridan biri bu tashabbusning muvaffaqiyatli bo'lgani va aholining energiyaga ehtiyojini barqarorlashtirishga katta hissa qo'shganini ta'kidlaydi. Xabarlar bor, 2011 yildan shular joylarda uylar qurilishi boshlangan. Demak, tipovoy deyiladi, bir xil shaklda uylar qurilgan. Shu uylarga biz aynan energiya tejamkor texnologiya yetkazib berish maqsadida qo'yganmiz loyihamiz doir jarayonda. Chunki bilasizlar, energiya masalasi hozir dolzarb masala. U paytda unaqa dolzarb bo'lmagan bo'lsa, biz ko'zda bilganmiz shu masala ko'tariladi ertaga. Shuning uchun biz energiya tejash va uni demak, oqilona foydalanish undan va energiya ishlab chiqarish ko'zda tutganmiz. Mana hozir 24-chi yilda loyihamiz yakunlanyapti, birinchi fazasi. Bizning loyihamiz 7 yillik loyiha bo'lgan. 600 dan ortiq xonadonga quyosh paneli qo'yildi, 800 ta xonadonga izolyatsion materiallar qo'yildi. Qishloq uylarini oldim, bir oilali xonadon bo'lgan bo'lsa, hozir 4 qavatli bo'ldi. U uylarga to'liq biz izolyatsion material bilan ta'minlab, o'sha quyosh panelini o'rnatib berdik, analiz qilib ko'rdik, haqiqatda sharoit ancha o'zgardi. Ularni keyin solishtirib ham ko'rdik, qaysi biri uyda ko'proq sarf etgan, bir kvadrat metrga qaysi biri kamroq. Demak, energiya sarfi kamayib boryapti bizga qilgan uylarda. Birinchidan o'zini sezishni aytamda, nima qanaqa foydasi bor. Ikkinchidan bu o'shalarga kommunal xarajatlari kamayishiga olib keldi. Uchinchidan bu ularni komfortini oshirdi, sharoitlarni yaxshiladi. Survey degan narsa bor, demak, odamlar suhbat qilib, ularni bergan fikriga bo'yicha biz diagramma tuzamiz. Kim qoniqarli darajada, kim qoniqmaydi, qanaqa muammolar, hammasini biz analiz qilib beramiz. Kamchiliklar ham bor, yo'q emas. Albatta, bu yangi texnologiya bo'lgani uchun kamchiliklar kelib chiqdi. Aynan qanaqa holda, masalan, o'sha quyosh panel qo'ygan joylarimizda, xonadonlarda inverter tizimi bor. Demak, quyosh paneli o'zi yaxshi o'rnatilgan, lekin past qismida inverterga bog'liq muammolar kelib chiqdi. Odamlar tushunmagan holda u demak tizimga dazmol yoki tefal choyniya ulab yuborishdi, suv isitgichlar. U ko'p energiya sarflovchi bo'lgani uchun buni tizimni ishdan chiqarib qo'ydi bir-ikkita joyda. Buzilishlarni oldini olishdi, keyin muammolar kelib chiqdi servis tashkilotlar bilan. Oxirgi mana mexanizmimiz bu demak energiya subsidiyalash, o'sha 5ta aytgan mahsulotimizni aholi orasida keng targ'ibot qilish uchun olib borgan ishimizda biz subsidiyani yo'lga qo'ydik. Demak, har bir xonadon egasi murojaat qilsa, bank orqali yoki to'g'rima-to'g'ri energetika market sayti orqali murojaat qilsa, o'sha
o'rnatadigan quyosh panelimi bo'ladimi, suv isitgich bo'ladimi, izolyatsion materialmi, rommi, issiqlik nasosimi, o'shandan subsidiya olish mumkin. Yilda qurilgan 180 ta qishloq uylarni energotejamkorligini aniqlash maqsadida energoaudit o'tkazganmiz. Buni 2 marta o'tkazilgan, yana 1 marta qurilgandan keyin 1-marta va 2-safar biroz ekspluatatsiya bo'lgandan keyin 2-3 yildan keyin yana 1 bor o'tkazdik. Va shu narsa aniqlandiki, eng energotejamkor uy bu tashqi issiqlik izolyatsiyasi o'rnatilgan uy hamda ma'lum miqdordagi elektr energiyasini muqobil ishlab chiqaruvchi manbalardan foydalangan uylar. Bularni hammasini o'zida mujassam etgan uylar eng energotejamkor uylar ekanligini ikkala energoauditimiz natijasida aniqlandi. Shu bilan birga loyihamiz doirasida O'zbekiston uchun 1 marta yagona Solar City simulator web ilovasi ishlab chiqildi. Bu tadqiqot o'tkazuvchilarga hamda boshqa quyosh energiyasidan foydalanuvchilarga asos sifatida foydalanish uchun yaratilgan ilova. Shu bilan birga loyihamiz doirasida energiya sarfi deyarli 0 ga teng energotejamkor uy qurildi. Nurafshon shahrida eng asosiysi aholini xabardorligini oshirishimiz kerak edi. Loyiha boshlanganda 2018-yilda hali bu narsa yangilik edi. Ko'pchilik unchalik bu narsani tushunmasdi, lekin hozirgi kunda mana energiya iste'molidagi uzilishlar, keyin tariflarni oshish, keyin ayrim tashqi faktorlarni hisobiga aholi aynan shu sohaga qiziqib qoldi va ularni aynan qanday qilib uylarni energosamarador qilishini biz ko'rsatib berdik. Menimcha bu juda ham katta natija, chunki hozirgi men nima qilishim bo'yicha 18 mingdan ortiq aholi shu narsadan уже foydalanmoqda. Ya'ni bu endi biz loyihamiz doirasida bajarilgan ishlardan. Bundan tashqari butun O'zbekiston bo'yicha qaraydigan bo'lsa, nafaqat aholi, lekin hukumat tomonidan ham hozirgi kunda aynan bu sohani jozibadorligi yanada oshdi hamda bu sohaning ahamiyatliligi ko'rsatildi.